Xo'p, demak, bugun 31-dekabr. Qanday bir zarracha bir hissamiz qo'shilishi ma. Uchrashmadik ikkimiz bekor. Teatrda ilk debyut ishimni topshiryapman. Mehmonlarga spektakl namoyish etsin. An'analarimizga xos bir spektaklni u sog'lom haqida olaylik. Kechmaysan, gapir. Hurmatlaringni berib ketish muqarrar bo'lgan dunyoda so'nggi so'zlarimizni har kuni aytishimiz kerak. Har kun eng oxirgi kunimiz kabi yashashimiz shart. Alloh rizqi yozib qo'ygan bo'lsa yashaymiz. Bo'lmasa, yo'q. Xudo xohlasa.